Endi котёл uchun ma'lum bir pul jamg'arib qo'yishingizga aslo hojat yo'q. Hech qanday boshlang'ich to'lovlarsiz 3 oydan 24 oygacha muddatli to'lovga xarid qilishingiz mumkin. Lekin bu video котёл haqida emas. Котёл ga beriladigan imkoniyatlar haqida. Agar muddatli to'lovga emas, naqd pulda xaridlarni amalga oshirmoqchi bo'lsangiz, har juma kunlari Nur Texno Group kompaniyasi sizga barcha turdagi котёл larimiz uchun 50 dollarlik chegirmani taklif etadi. Shu bilan birgalikda butun O'zbekiston bo'ylab yetkazib berish xarajatlarining ham 50 foizini Nur Texno Group kompaniyasi qoplab beradi. Servis xizmatimiz esa avvalgi videolarda aytib o'tganimizdek 36 oy. Mana shundan boshlang'ich 12 oyida nafaqat usta haqqi, balki barcha turdagi ehtiyot qismlar ham mutlaq bepul. Undan tashqari barcha turdagi maslahatlar uchun naqd 5 ta operatorimiz sizning xizmatingizda. Ekrandagi raqamlar orqali bog'lanib, bemalol batafsil ma'lumot olishingiz mumkin va savdo ofisimizda kutib qolamiz. Nur Texno Group котёл lari sizni qishdan ishonchli va arzon himoya qiladi.